o'ta issiqligidan sajda qiladigan joyimiz peshonamizni muzlatadigan yoki issiqligidan peshonamizni kuydiradigan bo'lsa mana shunga haligi libosimiz keng yoki sallamiz osilib turgan peshini sajda qiladigan joyga bundoq qilib qo'yib yoki libosimiz yengimiz katta bo'ladigan bo'lsa yengimizni shundoq qo'yib turib o'shanga sajda qiladigan bo'lsak u ham karohiyati bo'ladi ammo sajda qiladigan joyimiz o'ta sovuq yoki issiq bo'lganligi tufayli bu yerga biror bir sochiqmidi yoki boshqa bir <laughs> matomini qo'yib olib yoki <laughs> namozi solib olib sajda qilsak zarari yo'q <laughs> lekin o'zimizni kiyimimizni qilgan holatda yoki peshonamizni do'ppimiz bilan to'sgan holatda sajda qiladigan bo'lsak albatta karohiyati bo'ladi demak sajdada aytib o'tganimizdek mana bu tirsaklar masalan <laughs> yerga tegib turmasligi kerak ayollarda esa yerga tegib turiladi erkaklarda esa ularnikidan farqli o'laroq tirsaklar yerga tegib qolmasligi kerak shu bilan birgalikda sajda qilganimizda mana shu narsa mana manbu tizzalarimiz sonlarimiz ham qorinlarimizga yopishib qolmasligi kerak masalan aytaylik sajda qilganda bundoq sajda qilib qorinni yopishtirib olib sajda qilinadigan bo'lsa juda kichkina olib ixcham olib undoq sajda qilinadigan bo'lsa bu ham makruh bo'ladi mana bu yerda tirsaklar yerga tegib turibdi yoki bo'lmasa tirsaklarni songa tekkizgan holatda sajda qilishlik ham karohiyati bo'ladi shunaqa qilib bu ayollarga o'ta yig'ishtirilgan holatda sajda qilishlik bu ayollarga xos sajda bo'ladi erkaklar esa birozgina yoyilibroq kattaroq olib tirsaklarni yerga tekkizmasdan balki sajda qilishiga to'g'ri keladi mana bu sonlar bilan qorn ham ochilib turishi kerak son bilan tirsaklar ham bir biriga tegmasdan ochilib turishi kerak Yani, aks holda makruf bo'ladi demak yana namozda shuni bilishimiz kerakki o'tirganimizda bo'lsin yoki qiyomda turganimizda bo'lsin o'sha xushuni tark etilishini ko'rinishlaridan biri insonni nigohi har tarafga olazarak bo'lib qarashi ya'ni ko'zini qiri bilan bo'lsin u tarafga bu tarafga qaraydigan bo'lsa boshini burmasdan ko'zini qiri bilan qaraydigan bo'lsa hatto bu ham hushuvni yo'qotishlikni alomatlaridan biri bo'ladi ya'ni insonni hayoli bo'linadi mana shu narsa ham karohyati bor agar boshimiz bilan burib qaraydigan bo'lsak mmoda aytaylik mana biror bir sharpa seziladigan bo'lsa aytaylik boshimizni burib mundoq qaraydigan bo'lsak endi bunda allohni o'zi asrasin harom amalni qilingan bo'ladi namoz buzilmasada lekin harom amal qilingan bo'ladi agar bosh bilan burilib qaraydigan bo'lsa endi agar gavdamiz bilan ko'ksimiz bilan bor <laughs> gavdamiz bilan burilib qaraydigan bo'lsakchi mana bundoq qilib namozda turgan holatimizda aytaylik mana qiyomda turgan bo'lsak masalan gavdamiz bilan burilib bundoq qilib yonidagi odamga qaraydigan bo'lsak yoki bundoq qilib bu tarafga yoki safni ko'rish uchunmi nima uchundir qaraydigan bo'lsak gavdamiz burilganligi uchun bu holatda namoz buziladi nafaqat bu harom yoki makruh balki namozni fosil bo'lishligiga olib keladi yana ba'zi birlarimiz masalan nafl namozlarni o'qigan paytida ko'proq tasbih sanaydi yoki xususan haligi hop tasbih namozida de, o'n beshtadan o'sha rukudan qaytgandan keyin ham rukuga borganda ham sajdaga borganda ham tasbih aytiladi yani, ana shu tasbihlarni adashib ketmasligi uchun ba'zi birlar masalan qiyomda turgan holda ham barmog'i bilan bundoq bundoq qilib sanaydigan odatlari bor mana shu narsa ham namozda makruh bo'ladi yoki <laughs> rukuga borganda <laughs> aytaylik rukuga borganda ham shuni tasbih sanayotgan paytda qo'l barmoqlari shunday tursada barmoqlarimni qimirlatib bilinar bilinmas holatda sanaydigan holatlari bo'lishi mumkin mana shudar <laughs> ham makruh bo'ladi yoki sajdaga borganda ham sajda turgan holatda ham barmoqlarini qimirlatib bundoq qilib sanaydigan bo'lsa u ham makruh bo'ladi demak namozni ichidagi nimaiki takrorlanadigan bo'lsin yoki boshqa narsa bo'lsin barmoq bilan sanash barmoq bilan tasbih aytish barmoq bilan hamd aytish va hokazolar bularni hammasi makruh bo'ladi demak namozxonlar uchun makruh bo'ladigan ishlardan yana ba'zilari hozirgi kunda ko'p uchrab qolyapti shu narsa ham yoshlarimizda xususan xorij bilan aloqalar rivojlanib ketganidan keyin xorijdan ko'pincha kiyimlar kelayotgan bo'lganidan keyin ana shu makruhlik holati ko'p sodir etilyapti bu ham bo'lsa namoz o'qiyotgan kiyimda jonli hayvonlarning yoki insonlarning suratini bo'lishi aytaylik e, o'sha surat e, kiyimini qayerida bo'lsa ham ko'rinib turadigan bo'lsa oldi tarafida bo'lsin orqa tarafida bo'lsin jonli hayvonni surati ba'zi bir aytaylik e, o'sha jamoalarni o'zlariga xos bo'lgan emblema surat